o'quvchilar. Elektron tijorat darslarimiz davom etadi. Bugun siz bilan blog ishga tushirish mavzusida gaplashamiz. Dars davomida blog o'zi nima ekanligi, internet blog orqali pul topish usullari va blog yaratishning birinchi bosqichi bilan tanishamiz. Blog nima? Ishonamanki, blog so'zini birinchi marta eshitmayapsiz. Bugungi zamonamizda 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan barcha blog so'zini yoddan bilib olgan va blogerlarni kuzatib boradi. Hozir siz bilan shu so'zni tomoshabin sifatida emas, alohida bir soha sifatida ko'rib chiqamiz. Blog bu muntazam ravishda chop etib, qo'shilib boradigan, ma'lum bir mavzuga bag'ishlangan hamda tarkibdan iborat veb-sayt. Boshqa nashrlar va maqolalardan farqli o'laroq bloglar shaxsiy tonga ega bo'lib, ular o'z auditoriyasi bilan yaqinroq bog'lanishga yordam beradi. Odamlar va kompaniyalar turli sabablarga ko'ra bloglardan foydalanadilar. Deylik, sizda kuchuklarga ishtiyoq bor va bu qiziqishni katta auditoriya bilan baham ko'rishni xohlaysiz. Yoki siz uyqusizlik ta'siri bo'yicha tadqiqot olib bormoqdasiz va natijalaringizni yozib borishni xohlaysiz. Ehtimol sizda o'z biznesingiz mavjud va mahsulotingiz haqidagi xabarni tarqatish orqali kengroq auditoriyani qamrab olish, mahsulotingizni yaxshi sotishga yordam berishini xohlaysiz. Bundan tashqari, siz blog yordamida pul ishlashingiz ham mumkin. Veb-sayt yoki jurnal ham blog kabi tuzilishga ega. Shubhasiz, bu aksioma emas, chunki bloglar dizayn va shakl jihatdan farq qiladi. Blog yuritishni yaxshiroq tushunish uchun keling, nima uchun u bugungi kunda mashhur ekanini ko'rib chiqamiz. Bloglar paydo bo'lganidan beri eksponent ravishda mashhur bo'ldi, lekin nega u shunchalik keng tarqaldi? Bloglar yangiliklar va axborot uchun asosiy platforma sifatida rivojlana boshladi. Gazetalarda ham xuddi shunday edi, ammo qulaylik tufayli blog yuritish nisbatan tezroq o'sdi. Doimiy yangilanishlar ularning eskirmasligini ta'minladi. Shuningdek, siz gazetaning ma'lum sonlarini olmasdan o'tkazib yuborsangiz ham, o'zingizni qiziqtirgan bloglarni kuzatib borishingiz mumkin. Bloglar paydo bo'lishi bilan bu kuchdan foydalanishning yangi usullari paydo bo'la boshladi. Blog yuritishni har doim boshqalarga ko'rsatmoqchi bo'lgan kundalik deya qabul qilishdi. Bloger kim? Bloger bu shaxsiy va biznes sabablarga ko'ra blog yuritadigan va o'z fikrlarini siz bilan baham ko'radigan kishi. Bu mavzular san'atdan siyosatgacha va ularning orasidagi hamma ma'lumotlarga aloqador bo'lishi mumkin. So'nggi vaqtda ularning ba'zilari o'zlari mashhur bo'lishgan. Ba'zilari uchun bu yarim kunlik ish. Boshqalar uchun bu to'laqonli kasb va ko'pchilik uchun bu oddiy sevimli mashg'ulot yoki o'zini ifoda etish usuli. Blogger bo'lish hech qachon bunchalik jozibali va oson bo'lmagan. Blog va veb-sayt o'rtasidagi farqlar. Siz blog veb-sayt bo'lishi mumkin deb o'ylashingiz mumkin, lekin ularni bir-biri bilan almashtirib bo'lmaydi. Kompaniyalar bir vaqtning o'zida veb-sayt va blog formatlaridan foydalanishga harakat qilganligi sababli ikkalasini ajratish juda qiyin bo'lishi mumkin. Blog, aytib o'tganimizdek, doimo yangilanib turishi va saqlanishi kerak. Bundan tashqari, unda maksimal foydalanuvchi ishtiroki bilan loyihalash juda muhimdir. Bu tashrif buyuruvchiga sharhlar bo'limida o'z takliflari yoki tashvishlari bilan o'zini ifoda etish imkonini beradi. Boshqa tomondan, veb-sayt statik hisoblanadi. Bu tez-tez yangilanmaslikni anglatadi. Blogni qayta-qayta tashrif buyurganingizda ma'lumotlar doimo o'zgarib borayotganini kuzatishingiz mumkin. Statik veb-saytda esa hamma narsa asosan bir xil bo'lib turadi. Bloglar muntazam ravishda yangilanib borishiga qo'shimcha ravishda unda nashr etilgan sana, muallifga havola, muallif imzosidagi toifalar va teglar mavjud. Barcha bloglarda bu elementlar mavjud bo'lmasa ham, veb-saytlar bu elementlardan umuman foydalanmaydi. Ushbu bilim asosida siz endi veb-sayt va blogni farqlay olasiz. Nima uchun odamlar blog yaratadilar? Odamlar o'z qiziqishlarini ko'rsatish yoki internetda biror ma'lumot bilan bo'lishish uchun shaxsiy bloglar yozishni boshlaganiga qaramay, yana ko'p ma'lumotlar mavjud. Kompaniyalar o'z mijozlari yangilangan ma'lumotlardan yaxshi xabardor bo'lishlarini ta'minlash uchun bloglardan foydalanishni boshladilar. Qanchalik ko'p odamlar blogingizga tashrif buyursa, brend xabardorligi va ishonchliligi shunchalik yaxshi bo'ladi. Buning sababi o'zaro ta'sirdir. Bu blog yuritishning ortib borayotgan muvaffaqiyatining yana bir qismi, chunki odamlar sizning kompaniya va brendingiz bilan o'zaro aloqada bo'lsa, bu albatta ijobiydir. Bundan tashqari, ko'pchilik pul ishlash maqsadida blog yuritishni boshlaydilar. Siz onlayn tarzda mavzu bo'yicha o'z fikr va his-tuyg'ularingizni ifoda etishingiz va bir vaqtning o'zida undan pul ishlab topishingiz mumkin. Ajoyib, shunday emasmi?
Blog yuritish davomida hozirgi kunda pulishlashning eng keng tarqalgan usuli bu reklamadir. Bunda siz o'z blogingizga tashrif buyuruvchilar ko'radigan reklamalarni joylashtirasiz. Internet blog orqali pul topish usullari. Agar blogni pul ishlash uchun yuritmoqchi bo'lsangiz, quyidagi yo'nalishlardan birini tanlab faoliyatingizni boshlashingiz mumkin. Futbolkalar yoki oziq-ovqat mahsulotlari kabi o'z auditoriyangizga mos keladigan jismoniy mahsulotlarni sotish. Siz yaratgan va qayta-qayta sotadigan rezyume, fotosurat yoki dizaynlar kabi raqamli mahsulotlarni sotish. Yozish, consulting, dizayn yoki boshqa mahsulotlar kabi xizmatlarni sotish. Kitob chiqarish va uni jismoniy yoki raqamli mahsulot sifatida sotish. Boshqa brand uchun sheriklik dasturiga qo'shilish va har safar o'z mahsulotlarini sotganingizda komissiya olish. Brendlar uchun pulli sharhlar, yozish va aksiyalar o'tkazish. Endi esa blog yaratish haqida gaplashamiz. Blog yaratishning birinchi bosqichi. Biror bir blog yaratishdan avval dastlab domen nomini sotib olishingiz kerak. Masalan, yourblog.com. Buning uchun Bluehost kabi hosting kompaniyalarga murojaat qilishingiz mumkin. Domen nomi shopify.com dan sotib olinadi. Shopify bu elektron tijorat sayti va bloglar platformasini o'z ichiga olgan jismoniy raqamli mahsulotlar yoki xizmatlarning o'sishi va sotilishiga yordam beradigan yuzlab pluginlar va ilovalar kabi qo'shimcha imkoniyatlarga ega host platforma hisoblanadi. Uning 14 kunlik bepul sinov muddati mavjud bo'lib, hozirdan boshlab foydalanishingiz mumkin. Yoki siz blog hosting va kontentni boshqarish tizimini sotlashingiz mumkin. Bu bosqichda ko'plab havaskor blogerlar o'z vaqtlari va pullarini qaysi platformaga sarmoya qilishlarini aniq bilmasdan qotib qolishadi. Siz esa tanlovni amalga oshirishingiz kerak bo'ladi. Tanlov odatda self-hosted yoki hosted platformaga to'g'ri keladi. Esingizda bo'lsa, 6-video darsda siz bilan hosting haqida gaplashgan edik. Endi ushbu atama bloglar mavzusi uchun qanday qo'llanishini ko'ramiz. Hosted. Hosted blog bilan siz aslida bitta oyna kechimini olasiz. Ya'ni siz bitta kompaniya bilan ishlaysiz va domen nomi va bloglash dasturini bitta kompaniyadan olasiz. Bu ishni soddalashtiradi. Ular hamma narsani tartibga soladi va faqat bitta kompaniya bilan shug'ullanadi. Lekin bu ham cheklovlarga ega. Masalan, ular sizning blogingiz bilan nima qilish va blogingizdan qancha pul ishlash mumkinligini cheklashi mumkin. Bundan tashqari, bu biroz xavfli. Texnik jihatdan ular sizning blogingizga egalik qiladilar. Agar ular xizmat ko'rsatish shartlarini buzgan deb hisoblansa, o'chirib yuborishlar ham mumkin. Ularning ba'zilari blogger va wordpress.com bepul va ba'zilari pullik. Self-hosted. Self-hosted platforma bilan blog yuritish ko'proq mustaqil ishlashni tanlash deganidir. Siz domen nomini sotib olasiz, uni joylashtirish uchun pul to'laysiz va dasturiy ta'minotni o'zingiz o'rnatasiz. Ammo bu kunlarda ham yaxshi host, ya'ni mezbon bularning barchasini siz uchun qiladi va hech bo'lmaganda sizga yordam beradi. Bu tanlov birinchi tanlovga qaraganda ishlarni biroz murakkablashtiradi, lekin sizga moslashuvchanlik va xavfsizlikni beradi. Ya'ni siz o'zingizga tegishli blog bilan deyarli hamma narsani qilishingiz mumkin va sizdan bu blogni hech kim tortib ola olmaydi. wordpress.org. Agar self-hosted yo'nalishini tanlamoqchi bo'lsangiz, sizga asqotadigan ochiq manbali platforma bu wordpress.org. Blogerlar asosan Medium va Tumblr kabi bepul hosting platformalarini tanlaydilar. Chunki ular sizga platformadagi boshqa blogerlar va o'quvchilar jamoasiga kirishga imkon beradi. Darsni yakunlashimizdan avval bloglarga tegishli bir nechta qiziqarli ma'lumotlar bilan bo'lishmoqchiman. Bu ma'lumotlarni sizga yetkazgunimga qadar 300 likdan ortiq yangi bloglar paydo bo'ldi. WordPress har oy 21.1 milliarddan ortiq maqola chop etadi. 80% internet foydalanuvchilari blog maqolalarini o'qiydilar. Blogda trafikning 53% tabiiy ravishda yuzaga kelsa, 15%iga pulli reklamalar sababchidir. Rasmli bloglar 94% ko'proq tashrif buyuruvchiga ega. Shu bilan darsimizga yakun yasaymiz. Keyingi darsda blog yo'lga qo'yishning ikkinchi bosqichini o'rganamiz. Ko'rishguncha xayr.